السلام عليكم. حضرتك شو مساس؟ اسمع الله ما نجو عليك لي ني ادخل لك الله ما نجو لك ناس سن انا انجز اب كلين اوتا انجز اب كلين حجان حجان بخلين الله وزن نیت کی کردم؟ آش چرا ماستم از یفر که ماش از یفر اینگی زیبر کشی اندم آخر حاضر نیت خلی کش کردم من قرار اینه الله تیر آدرس دبیم چون که کاشستم من اوم استم دعا کلی ها که دعا چون که سوال پیش کلا از کوری افتم الله همیشه سید مایل قوت شد که خدا حالا س من اشیلی کلی دعا کلی ها که Arkadaşlar maşallah ya video emas video emas Sardor'da Gabriel taka hozir ya живой video emas birodarlar musulmonlar video emas video emas video emas duo qiling hamma hammamiz shu joylarga nasib qilsin ilohim duo qilinglar bundan da martaba qilsin allohim hammamizni hammamizga nasib qilsin do'stlar hammamizga to'xtang hozir man buni ekranda aylantirib olayotgan bir minut hozir makkada do'stlar kelgan majinada من أول حياته همها Sardor Ganister degan bo'ladi Qashqadaryodan. Yaxshi bo'ldi, ko'p savob ish qildi. Qashqadaryodan, ha, boshqa hozir 100 yo'q, Qashqadaryodan. Yaxshi bo'ldi, foto bloger uy joy qilib berib, ko'p anularga nogiron qiynalganlarga yordam berdi. Mana deb otasiga rahmat. Ilohim, shu ona, shu bolaga ham bir duo qiling, yaxshi soliha qizlar, onasini olib kelib duo qilsin, mana shu yerda hajona hojat qilsin, ilohim. أعمل لها تنسى الله خلاص إن شاء الله بكرة فرقة الله خلينا معاك